Ommaviy axborot vositalari orqali ayrim vaqtlarda Qamchiq dovonidan o'tgan avtomobil yo'lida turli ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lganligi haqida xabarlar eshitamiz. Dovon yo'lidagi hodisalarning ayrimlarida yuk avtomobili ishtirok etganligi holatlari ham uchrab turadi. Avtomobilga yuk ortishda belgilangan me'yorlarga rioya qilmaslik og'ir oqibatlarga olib kelishi, yo'llar sifati buzilishiga sabab bo'lishi hech kimga sir emas. Shu sababli dovon yo'liga kirish va chiqishda vazn parametrlarini nazorat qilish punkti tashkil etilib, o'lchov moslamalari bilan jihozlandi. Tekshiruvlar mobaynida yuk ortishda me'yorlarga rioya qilmagan haydovchilarga tegishli tartibda chora ko'rilmoqda. Mana hurmatli haydovchi, sizga nisbatan ortiqcha yuk yuklaganingiz uchun mana yukingiz 41 tonna 700, sizga mumkin bo'lgan yuk 40 tonna. Shunda 1 tonna 700 kilo og'ir yukingiz. Shuning uchun sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Mana avtoulovingiz vaqtincha jarima maydoniga qo'yildi. Jarayonlarda ayrim haydovchilar yuklarni ayyorona yo'l bilan, ya'ni boshqa bo'sh holatdagi avtomobil yukxonasiga ortib, nazorat joyidan o'tib olgandan so'ng, ortiqcha yukni yana o'z avtomobiliga joylab harakatlanish holatlari ham uchramoqda. Isuzu avtoulovimiz tarozidan o'tmasdan perekitga qilib, keyin tarozidan o'tib, yana perekitga qilgan joyida ushlab, olib kelib taroziga kirgizganimizda yukini yuklatib, ortiqcha yuki borligi aniqlandi. Shunda bularga palojna 18 tonna, bunda 2 20 tonna 880 kilo borligi aniqlab jarima maydonchasiga qo'yildi. Bu kabi egri usullar nafaqat ushbu haydovchi, balki atrofdagi boshqa fuqarolar salomatligi uchun ham turli xavfli vaziyatlarni yuzaga keltirishi mumkin albatta. Bundan tashqari, Qamchiq dovonidagi Chinor muntazam yo'l patrul xizmati maskanidan o'tayotgan transport vositalarini tekshirish mobaynida ayrim avtomobillar saloni va yukxonasi ko'zdan kechirilganda, pirotexnika vositalari, tegishli hujjatlarsiz tamaki mahsulotlari hamda turli tovar moddiy boyliklari olib ketilayotganligi aniqlanib, holat bo'yicha tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Shuningdek, ayrim haydovchilarning me'yoriy hujjatlari yo'qligi yoki to'liq emasligi bo'yicha ham o'rnatilgan tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositalari vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Haydovchilar bilan o'zaro suhbat mobaynida dovon yo'lida ehtiyotkorlik bilan harakatlanish, qoidalarga, tartib va intizomga to'la rioya etish yuzasidan tushuntirishlar berildi. Bu kabi profilaktik tadbirlarning doimiy o'tkazilishi yo'llarda ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda juda samarali. Maqsad yagona, insonlar salomatligini asrash, xavfsiz harakatlanishni ta'minlashdir.